Sen top, 4-qism. Yaqinda yoqilgan ekan. Hamma narsa bor. Qozon, o'choq, joy. Xolasini ko'rpa to'shaklarni qilib bersa ekan. Dahshat. Nafas odam tuymaydi. Dahshat. Biza pastroq tushsak bo'lmaydimi? Cho'rga bilan olib tushsak o'zimiz pastga. Soy tomonga tushmoqchimiz. Osmon ham bugungi zakasku. Yengil suvcha ham bor. Kollani tashlab qo'yamiz. Qanun tarz bo'lsa qani endi shu paytda. Qisqasi oilaviy kelsang ham bo'ladi. Yo'l ozgina uzoq ekan. 180 tala yurdingmi? Ha, shu 180. 180 190 kilometr Navoiy shahridan. Lekin kelishga arziydi. 700-800 kilometr uzoqqa borgandan ko'ra men o'zimiz ham shunaqa joylar bor ekan. Men birinchi marta kelishim, xursand bo'ldim lekin.